oyiga yaxshigina daromad topib keladigan biznesimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz mana shunaqa chiroyli manzarali joyda joylashgan bu joyimiz bo'ztonliq tumani qo'shqo'rg'on mahallasida joylashgan orientirimiz yangi mol bozori bo'lyapti bu joyimiz o'ttiz besh sotixni tashkil qiladi devorimizni mana shu boshlanishidan oxirigacha o'ttiz besh sotixni tashkil qiladi devorlarimizni ko'rib turganingizdek turganinglardek blok bilan o'rab olingan bu joyimizni alohida paradniy eshigi va katta moshinalar uchun darvozaxonasi bor hozir endi man sizlarga ichkari tomonini ko'rsatib o'taman eshikidan kirib kelaverishimiz bu joyimiz jo'ja boqish uchun mo'ljallangan birdaniga 30 mingta jo'jani o'z ichiga sig'dira oladi tayyor 3 ta bino qurilgan Binolarimizning umumiy o'lchami ikki ming kvadrat metrdan iborat bu yerda 700 kvadrat metrlik binoyimiz sal nariroqda sakkiz kvadrat metrlik binoyimiz va uchinchi binoyimiz eng kattasi 1000 kvadrat metrlik binoyimiz joylashgan bu joyimizni arendasiga ham talab juda ham kuchli mobodo sotib olib o'zingiz ishlatmagan taqdiringizda ham bemalol arendaga berib qo'ysanglar bo'ladi tayyor biznes bu joyimizda gaz svet suv hamma sharoitlari bor bu joyimizni etak qismida bo'lsa yashash uchun o'zini binosi bor bitta xonamiz faqat karobka holatida buni bemalol to'g'irlab olsanglar bo'ladi bu yoqda bo'lsa xonalarimiz joylashgan mana shu binoyimizni oxirida bo'lsa раздельный санузел joylashgan bu joyimizda ozgincha o'zini yeri ham bor bemalol dehqonchilik ham qilib yborsanlar bo'ladi judayam bahavo joylar bemalol kelib ko'rib o'zinglar guvohi bo'lishinglar mumkin bu joyimizni mana shu burchakdan ham ko'rinishi bu yoqda hozir aytib o'tganimdek раздельный санузел joylashgan va bu joyimizni o'zini электричествоsi joylashgan hozir endi man sizlarga 1000 kvadrat metrlik joyimizni ko'rsatib keyin qolgan binolarimizni ham ko'rsatib o'taman jo'ja boqish uchun hamma оборудования ko'rib turganinglardek bor O'zining moyka sistemasi вентиляционный sistemalari hammasi o'rnatilgan 1000 kvadratli binoyimiz mana shu joyi oxirigacha 1000 kvadrat metr tashkil qiladi hozir endi man sizlarga 700 kvadratli va 800 kvadrat metrli binolarimizni ko'rsatib o'taman bu yerda 700 kvadrat metrli binoyimiz joylashgan bu binoyimiz ham ko'rib turganingizdek tayyor holatda hozir endi 800 yuz kvadrat metrli binoyimizni ko'rsatib o'taman 800 kvadrat metrli binoyimiz katta mashinalar uchun mo'ljallangan darvozani shundoy yonida joylashgan bu binoyimiz hali bo'sh O'zingizlarning xohishingizga qarab mol boqish uchun yoki jo'ja boqish uchun to'g'irlab olsanglar bo'ladi bu binoyimizni yonida bo'lsa yana ozgincha yeri bor bemalol bino qursanglar bo'ladi bu joyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi bu joyimiz yoqqan bo'lsa layk bosinglar biznesmen o'rtog'ingizga bu videoyimizni albatta yuborib qo'yinglar